Ha? Qancha ishlading? Shuni ishladingmi? Ha, ishlamaysan нормально, нормально. Ey, paqaga to'p ko'r. Masalan, nimaga qo'yib ketding bu yoqqa? Ha, ey. Masalan. Nima qilyapsan? Ey, aralashmasan ey, bu Yo, yerda. nima qilyapsan? Ey, aralashmasan debman ey. Sani mashin bu. E, manga qara, nima bunday qilyapsan hozir sen? O'z. Ey, bor ey. E, manga qara. Qo'y, ey, aralashma debman ey. Qilyapsan, uka. Qo'y, nima qilasan? Ye? E, sanga nima farqi bor uka? Yo'q, nima Yo, yaxshi ish. E. Nogiron odam shunday qilish kerak endi. Ey, sanga farqi bor, bor ey, ket. Ey, E, manga qara, e, noto'g'ri ish qilyapsan. bor, ket debman ey. Ey, ishlamaysan нормально, нормально. Nima kerak uka sanga? Qilyapsan? Yaxshi emas, e, sen Bor, nima ket, ey. shunaqasidan pul ishlayapsan? Bor ey, san ket ey, dedi. Nima bor san aralashyapsan? Sizga nima kerak, брат? Ish qilyapsan-ki? Sizga nima kerak? Yo'q, qanday sizga? Ukam bular mani. Ishlasin, pul topsin, mana shu yerga qo'yib ketganman. Tushunyapsizmi? O'zi ishlasangiz bo'ladi-ku. Mana ishlasin, o'zini arosini O'zi torish kerak. ishlasangiz bo'ladi-ku. Qanday ishlaydi? Nima qilyapsan, ey? Qanday ishlaydi aka? Shunda ishlaydi, брат, nima qiladi? Qanday ishlaydi? Ishlab bo'lmaydi aka. O'zingiz sal o'ylab ko'rsangiz, bunaqa ishlab bo'lmaydi-ku. E, uyalmaysanmi? E, sizga nima farqi bor? Nima qo'shilyapsiz, ey? Kim bo'lasiz siz? Nimaga aralashyapsiz? Ha aka, Ha. bu ishlab Qara, bo'lmaydi aka. E, otni yorib tashlaydi hozir, ey. Ha? Ey, man Terpila go'sht. terpilaga Qo'y, teginmang bu. nima aralashyapsiz? Yo'q aka, qarang, bunda Nimaga? bo'lmaydi-ku, hozir ishlab bo'lmaydi-ku, o'ylang qani. Qanday ishda pul topadi aka? Shunda ishlab o'tiradi, pul topadi mana shu yerda. Nima qiladi? Ota onang bormi sani? Bor. Odam tuqqanmi sani? E, ishlasa aravasini tortish kerak-ku bu. O'zini kunini tortishgan, shuning uchun bozor qo'yib qo'yganman ishlash uchun. Ishlayapsanmi o'zi? Uncha umumiy kam ishlayapsan. Borida man qayerdan olaman? Ishlada normal, nima ishlamaysan, ey? Aka, biz yana o'tkazay turuvdik-da. Qarang. Kontent o'tkazyapmiz, video olyapmiz aka. Mayli aka, lekin серьёзно Ya. ozgina qoldi aka, tortishib ketardi. E, mana yuradimi, брат? Etim jimirlab ketdi aka. Jizzaxda odamlar fikrini bilmoqchi edi. Uzr aka. Xafa emasmi, xafa bo'lmanglar. Kontent olyapmiz, брат. Kontent. Ha. Kontent olyapmiz. Sog' bo'ling. E, брат. E, брат. Xafa bo'lmadingizmi? Yo'q. Biza kontent olyapmiz просто. Давай.